Hayotidan doim Kanalimizga noliydigan obuna bo'ling ayol va dugonasi like bilan bosishni bir unutmang. katta xonaga kiribdi. Xonaga yaxshilab qara va to'q jigarrangdagi narsalarni eslab qol, debdi dugonasi. Xonada jigarrang narsalar nihoyatda ko'p ekan. Hammasiga razm solgach, boyagi ayol "Eslab qoldim", debdi. Shunda dugonasi o'rtog'idan "Ana endi ko'zingni yum", deb iltimos qilibdi. Xonada sariq rangdagi narsalar ham bor edi. Ular qaysilar, deb so'rabdi. Sariq rang? Men sariq rangda hech narsa ko'rmadim. Sen menga faqat jigarrang narsalar haqida gapirding, deb javob beribdi boyagi ayol. Ko'zini ochgach, boyagi noliydigan ayol xonaga razm solibdi. Qarasa, narsalarning yarmidan ko'pi sariq rangda ekan. Shunda dugonasi: "Ko'rdingmi? Hayotingda ham aslida juda ko'p yorqin ranglar bor. Faqat sen doim yomonini ko'rishga Like o'rganib bosishni qolganing unutmang. uchun Kanalimiz. ularni shunchaki ko'rmayapsan."